Арабика 3 в одном – это южнокорейский растворимый кофе премиум-класса, созданный на основе 100% отборной бразильской арабики. Главным преимуществом Buni ta'mini his qilish uchun faqatgina ichib ko'rish kerak. Haqiqatda ham juda ham zo'r. Juda ham boshqacha hislar beradigan qahva. Atomi qahvasi. Ароматный напиток с нежной сливочной текстурой Окей. без лишней горечи. Nima ekan? Kofe. Kofe. Kofelar endi конкретно tabiiy qahvadan chiqqanda bu. Чистый qahvadan tayyorlaydi. Juda ham zo'r ekan. Kofechasi ekan. Buni damlab ko'ramiz hozir. Kofechalar. Zo'r damlab kelasanmi, ha? Hı? Mana hozirgina Atom firmasidan mahsulotlarimiz yetib keldi. Bular зубной pastalarimiz, komplekt зубной pasta щётка larimiz, yana зубной щётка larimiz. Bundan tashqari man uchun maxsus kelgan, o'zim uchun заказ qilgandim bu shampuni Atomini. Bundan tashqari o'zimiz ichishimiz uchun yana kofelardan ham заказ qilgandik. Hozir buni tatib ko'ramiz. Tatib ko'rganimizda ham qo'yamiz. Xullas, nima demoqchiman? Atom firmasini зубной pasta, щётка, shampunlari, kofesi, undan tashqari после бритва lari bor. Mahsulotlari sifatli bo'lganligi uchungina ishlatamiz. Shu uchun mana заказ qilgandik, bir partiya keldi, doim o'tiramiz. Zo'r bo'lganligi uchun boshqalarga ham tavsiya qilamiz. Mana shu yerda o'zimizda klientlarimizga sotiladi, ba'zilarga sovg'a qilamiz. Imkon qadar.